Ekspert masalasi turibdi dolzarb. Bizga har bir dollar, har bir sent, har bir kilo, har bir dona mahsulot nima deydi? Suvdek, havodek kerak. Mana hozir eng dolzarb mahsulot pishayotgan paytda issiqxonalarda. Taqadar issiqxonalarni gazdan uzishimiz. Bu qaysi davrda yashayapti? Davlatimiz rahbari kuyunib, inson qadri, inson qadri, inson qadri deyapti. Bizda qani inson qadri? Tadbirkor qadri qani? Kiritilgan pul qadri qani? Qaysi bir issiqxonachini dardi eshitildi? Qaysi bir tadbirkorni muammosiga yechim topildi? Faqat bu yoqqa bor, bu yoqqa bor, bu yoqqa bor, bu yoqqa bor. Toshkentga kelgan kechagi mana tadbirkorlar hududlardagi gaz ta'minoti tashkilotlari tomonidan umuman ogohlantirishsiz. Hozir bulardan so'rasangiz, ogohlantirganmiz deydi. Qanday ogohlantirgansizlar? Borib ogohlantirib chaqdi uzgan gazni. Eng yomoni, ko'p tadbirkorlarimiz oldindan pulni ham to'lab qo'ygan. Gazni shartli uzish holatlari albatta haqqoniy, adolatli e'tirozlarni bu vujudga keltirdi. Yana nimamish tadbirkor yomon? Teplitsachi yomon. A kim yaxshi bo'lmasa? Eng nima deydi? Javob bera olmaydigan eng zaif qatlamni biz qurbon qilishga ahd qildik. 1.5% gazni mayda hisob qildik. Buni hisobiga eksportni o'ldirdingiz, ishchi joylarni o'ldirdingiz, kreditni olgan hammasi kreditni to'la olmaydi. Bankrotga uchratdingiz. Nima qiladi bular? Kim bunga javob beradi? Buni kim ertaga tiklaydi? Eksportni davlatga kim tiklab beradi? Daromadni tadbirkorga kim tiklab beradi? Kreditini kim qaytarib beradi ular uchun? Nechta qay nechta viloyatda uzildi? To'xtatdi, yetib bormadigan. To'rtta viloyatda. Qaysi viloyatlar? Gapiring. Asosiy uzilgan viloyatlar Buxoroda ko'proq uzildi. Yana Shuqorda dedi. Yana Samarqand, yana Toshkent viloyatida. Mana shu 4 ta viloyatda hudud gaz boshqarmasining boshliqlarini demak, bütün o'rganasida qilgan ishini nimaga asosan qildi? Faoliyatini tekshirib berasizlarmi? Tekshirib berasizlarda agar jinoyat bitta kichkina jinoyat alomati bo'lsa, jinoyat javobgarligiga tortasizlar hammasi. Qonun doirasida. Menga yozib beribsizlar, ogohlantirish, qaysan, qanaqa qaysan, qanaqa ogohlantirish. Prosta tak, prosta tutmasin kerak. A pokazaniyani agar rahbariga bersa, rahbari ham qotadi. Raismi, mo'minmi, kim bo'lishidan qat'iy nazar. Hozir eng yomoni, eng yomoni. Bu issiqxonalarda faqatgina mart oyi tilga olgan issiqxonalarda 10 mingtaga yaqin aholimiz doimiy daromad bilan ta'minlangan ishchi joy bilan. Ular nima bo'ladi? 10 mingta odam degani har bittasini oilasida 4 ta 5 ta odam bo'lsa 50 mingta odam degani. 50 mingta norozi, 50 mingtasi kambag'allik darajasiga tushib ketadi. 50 mingtasi ertaga ko'chaga chiqadi. Nima kerak, kimga kerak bu? Bizdagi mana bu gaz zapravkalariga qancha o'g'irlanib gaz sotilyapti. O'zi vaqt keldi, buni hammasini ko'tarish kerak. Ko'tarib hammasini jinoyat javobgarligiga tortish kerak. Hammasi qonun oldida javob berish kerak. Qachongacha bular gazni o'g'irlaydi? Mariyamda halol peshona terini to'kib, halol mehnat qilib, riskga borib, kredit olib, uskuna qilib haliga olib kelib, issiqxona qilib, mahsulot yetishtirib, halol mehnat qilayotgan odamlar ularni orqasidan 10 mingta odamni qozon qaynayapti hozir. U faqat to'xtatilgan ham to'xtatilmagan ham qancha bor. A bular demak qiynalish kerak, nonsiz qolish kerak, kambag'allikka tushib ketish kerak. Hammasini ko'tardi. Zapravkani ham, boshqasini ham. Parlament bo'lmaydimi hammasi? Kim bo'lishidan qat'iy nazar. O'g'irlangan gazini tiyinigacha tiklatamiz. Masalan qanday yechmoqchi? Hozir ulash davom etyapti. Sizda manzilli ro'yxat bormi shularning hozir? Tarixlar hammasi bor. Shular 32 ta Qoraqalpog'istonda, 12 ta Andijonda, 3 ta Buxoroda, Jizzaxda 23 ta, Qashqadaryo 38 ta. Xonalarda aytayapman, ertaga ulanadigan xonalar. Siz menga burun kafolat xatini yozib berasiz. Xo'p, tagiga ro'yxat har bitta teplitsa nomi bilan yozib chiqadi. Bittasi qolib ketsa lekin,
Mandan kapı bulmalısınız. Çünkü kapı bulmalısınız.